Assalomu alaykum aka, charchamay yuribsizmi? Hayitlarni ham, bayramlarni ham o'tkazib oldingizmi, yaxshi dam oldingizmi, aka? She'rlar yaxshimi? Ismim Abdumalik aka. Ha, tandirlarimiz, aka. Навес da tashqarida ham tandirlarimiz bor, xudo xohlasa. Buyoqda ham tandirlarimiz bor. Bizda yaxshigina yomg'ir yo'qoligi uchun bir 5 qavat, 6 qavat, 10 qavat salapamini o'rab, moshinalab qo'yilgan, xudo xohlasa. Mana shular, aka, bo'yiga 1,70, eniga 1,60. Monosi, aka, 70 ta ketadi bu, sal ixchamroq, kichinasi. Tandirlarimiz, xudo xohlasa, yaxshi. Ichilarini ko'rsatib qo'yamiz, aka, hozir. Mana, aka, ichlari mana. Mana. Mana, akaxon. Abdumalik ismim, aka. O'zbekiston bo'yicha, aka, Rossiya, Qozog'iston, Tojikiston, kerak bo'lsa, Amerikaga ham tandirlarimiz jo'natganmiz, aka. Shu O'zbekiston bo'yicha hamma новый Abdumalik taniydi, aka. Xudo xohlasa, aloqadamiz. Telefon qilaverasiz, aka. Mana o'zim Abdumalik ismim. Boshqalarni, boshqa tanishlar birov tanimasa ham, bizni taniydi. Chunki ishimiz